Assalomu alaykum YouTube obunachilari. Biz Namangan shahardagi bir dalamizga, olma bog'imizga quyosh panel stansiyasini o'rnatib berdik. Bu yerda davlat toki yo'q. Buni naves sifat qilib qo'yib berdik. Operator yaqinroq keling. Ham salqini tushadi, bemalol odam yotsa bo'ladi, shunaqa qilib o'rnatib berdik. Panellarimiz har doimgidek Jinko panellari, ikki tomonlama yonmas kabel. Hozir sizlarga montaj jarayonlarini ko'rsatamiz. Suv chiqish jarayonida mana quyosh panelimiz holatida suvimiz chiqib turibdi. Dalada to'kimiz yo'q. Faqat quyosh. Hozir montaj jarayonlarini ham sizlarga ko'rsatamiz. Suvimiz chiqyapti mana, xudo xolasa 120 metrdan suv chiqyapti. Muzdakkina. Sariqligiga e'tibor qilmaymiz, keyin oqarib ketadi. Hozir mana montaj jarayonlariga keldik. Invertorimiz ish jarayonida, suvimiz chiqib turibdi. Hop. Dvigatelimiz 4 kilovatli nasos, 10 kilovatli quyosh paneli stansiyasi qo'yganmiz. Yaxshi ishlayapti. Kimga shunaqa ma'lumotlar, narx haqida ma'lumotlar bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz. Iloji boricha arzon va sifatli qilib beramiz. Rahmat.